الله أكبر الله أكبر taqvo haqidagi ajoyib bir so'zlar bor ekan, o'shalarni havola qilamiz e'tiboringizga. O'z odatda bu tahajjudda oldingi suhbatni qilishimizdan yagona maqsad shu jinday bo'lsa ham xushu bersin, jinday bo'lsa ham namozda e'tibor bilan o'qishimizga yordam bersin degan maqsadda chiqamiz o'zi. Taqvo salafi solihlarimizdan bu haqida o'qigan edik, juda ham ko'p hikmatli gaplar bor ekan. Ikkitasini va yana bir qissaga oid bir so'zini havola qilamiz. Birinchisi Sufyan as-Savri rahmatullahi alayhi shunday degan ekanlar: "Ma min ahadin amina ala dinihi illa sulibahu." Kimki diniga omonda bo'lsa, u degan shu to'at ibodatlarga e'tiborsiz bo'ladigan bo'lsa, omonda yashaydigan bo'lsa agarda, u odam dinidan mahrum bo'ladi degan ekan. Bu narsani voqeilikda ko'p ko'rsak bo'ladi. Men xususan o'zimni hayotimdan oxirgi paytlar olyapman. Chunki inson qachonki imkoniyatlar eshiklari ochilib, yengil hayot nasib qiladigan bo'lsa, Alloh taolo taqvoni qo'lga kiritish ancha qiyin bo'lib qolar ekan. Taqvoda hayot kechirish qiyin bo'lib qolar ekan. Sufyan as-Savri rahmatullohi alayhi shuncha aytgan ekanlarki, dinida omonda bo'lib yashagan odam, u degani shu to'at ibodatlarga yengil qaragan odam borib dinidan butunlay mahrum bo'lib qoladi, totib qo'yiladi amal qilish deb aytgan ekanlar. Ibn Taymiyya rahmatullohi alayhi esa "Iza ahsanta saroira ahsanallohu ta'ala al-zawahira" degan ekanlar. Agarda ichki olamingizni go'zal qiladigan bo'lsangiz, Alloh sizga tashqi olamingizni go'zal qilib beradi degan ekanlar. Umar ibn Abdulaziz rahmatullohi alayhi haqida bir ajoyib voqea bo'lgan ekan. Sifatus Safva kitobida Ibn Javziy rahmatullohi alayhi o'zlarining mashhur tanlangan zotlarni sifati degan kitobi bor, Sifatus Safva degan. Bunda butun shu zotlarni haqidagi hikmatli gaplarini, voqealarini o'sha kitobida jamlaganlar. Qiziqqanlarga Sifatus Safva, tanlangan zotlarni sifati degan kitob. Bu kitobda uzoq keltiradilar. Maslama ibn Abdul Malik nomidan bilinyapti. Abdul Malik ibn Marvon Umar ibn Abdulazizning amakalari va Umar ibn Abdulazizning qaynotalari. Shu kishini o'g'li, u degani o'zini qayna ukasi hamda amakivachchasi. Umar ibn Abdulazizning ayolini ukasi hamda o'zini amakivachchasi Umar ibn Abdulazizning oldiga kirib keldi. Amirul mu'minining oldiga. Endi bu kishi betob bo'lib qolgan payti. Betob bo'lib amirlik, Amirul mu'minining xalifalikni topshirishligi aniq, vafot etishligi aniq bo'lib turibdi. Shunda kirdida endi u zot bu ya'ni maslama jiyanlar haqida ham qilyapti. Endi xonadon xalifa xonadoni amakivachcha xalifa bu kishi ham hamda ayoli ham xalifani qizi, ya'ni Fatima Umar ibn Abdulazizning qizlari, otasi Abdulmalik ibn Marvon xalifa. Mashhur bayt aytilgan bu ayol haqida. She'r qilib aytishgan, ya'ni otasi xalifaligi, opoddasi ham xalifaligi, Marvonning nabirasi, Marvon xalifa. Otasi ham hali opoddasi ham xalifa, otasi ham xalifa. Ikkita aka ukasi ham xalifa, Valid, Sulaymon hamda eri ham xalifa. Hammasi xalifa. Otasi, opoddasi, ikkita aka ukasi. Oxirida she'rni oxirida val xalifatu zawjuha deb qara. Eri ham xalifadir deb qara. Shunday ayol Fatima. Buni endi ukasi g'am qilyapti. Shuncha asr zoda bo'lgan meni opam, jiyanlarim shu pochchamizni, amakivachchamizni taqvosi yuzasidan haddan tashqari qattiq taqvo qilgan yuzasidan bularni kelajagi qarab o'tadi deb turib, g'am qiladi-da oldiga kirib turib, "Ya Amirul mu'minin" deydi, "Ey mu'minlarning amiri. Innaka afqarta afwaha waladika va kanu 12 waladan" deydi. 12 bolasi bo'lgan ekan. 12 bolangizni hammasini kambag'al tashlab ketyapsiz, kambag'al qilib qo'yingiz. Axir siz xalifasiz. Dedida va taraktahum aylatan la shay'a lahum, hech narsasi yo'q ularni. Falaw aws wasayta bihim ilayya, qani edi shu jiyanlarimni menga vasiyat qilib ketsangiz, men o'zim qarardim chiroyli. Va ila nuzaroi min ahli baytika, va qurug'imizdagi boshqa menga o'xshagan
hammasi boyda endi bular, hammasi amirzodalar, shahzodalar. Menga va menga o'shaganlarga vasiyat qilib qo'ysangiz yaxshi bo'lardi bularni, biz o'zimiz qarab turardik deganda Umar ibn Abdulaziz rahmatullohi alayh taqvo bilan, obidligi bilan tanilgan xalifa. Hattoki meni davrimda, endi u davr bilasizlar, xalifalik Umaviylar xalifaligi juda ham ko'p g'azovatlar qilganligidan musulmonlarning shavkati eng kuchga kirgan davr u davr. Yer yuzini 3dan 2 qismini egallab turishgan deb aytiladi. Bunaqangi imperiya haligacha Alloh taolam dunyo guvohi bo'lmadi unday imperiyani. Dunyoni 3dan 2 qismini egallab turishar edi. Bu zotni davridan keyin biroz keyin orqasiga qarab ketishni boshlaydi. Ba'zi ahli ilmlarimiz tanqid qilib, o'tta haddan tashqari halim bo'lganligini natijasi deganlar ham bor. G'azovatlarni susaytirib qo'yib, e'tiborni ulamolarga, hadis ahliga ko'p e'tibor berib yuborganligi deganlar ham bor. Nima bo'lgan taqdirda ham Umar ibn Abdulaziz davridan keyin susayish boshlandi. Bu kishi shu qadar katta imperiyani sohibi bo'lishiga qaramasdan taqvo juda ham kuchli. Hattoki ayoli bilan jino qilib turib, ayolini ustida turgan holida ko'zidan yosh chiqib, boshxonaga chiqib kelsa, orqasini ayoli chiqib boradi. Nimaga yig'layapsiz desa, oxiratda islom ayoli bilan odatda unday paytda inson taqvoni, oxiratni, qabrni o'yladigan ommasdan o'zi payt emas. Lekin bu zot shuni eslaydida yig'lab boradi. Bu ishini to'xtatib, boshxonaga chiqib kelsa, orqasidan ayoli chiqib borib turib, qo'shilib birga yig'layotganda bolalar eshitib qolib turib, ota-onasini oldiga kelib quchoqlashib, ular ham qo'shilib birgalikda yig'lashadi, oxiratni eslashadi. Shunday taqvodor xalifa. Endi qaynukasi kirdi, farzandlarini tog'asi kirdida, menga va menga o'xshagan ahli baytingizga topshirib qo'yin jiyanlarimizni deganda Umar ibn Abdulaziz asniduni dedilar. Meni turg'izib qo'yinglar, hali gapga jahl chiqardi. Meni turg'izib qo'yinglar deb turib, summa qol so'ngra aytadilar. أما قولك أني أفقرت أفواه ولدي bolalarimni kambag'al qilib qoldirib ketyapman degan sizning gapingizga keladigan bo'lsangiz fa wallahi anni ma mana'tuhum haqqan huwa lahum ularni haqqi bo'lgan biron bir narsani ulardan men man qilmadim bu Allohga qasam yaxshilab eshitib oling va lam u'tihim ma laysa lahum va ularniki bo'lmagan narsani ham ularga men bermadim fa wallahi Allohga qasamki law awsaytu bihim fa inna wasiyyi wa waliyyi fihim Allohu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla as-solihin men agarda vasiyat qiladigan bo'lsam bir narsa qoldiradigan bo'lsam bilib qo'yinglar u faqatgina solihlarni yordamsiz tashlab qo'ymaydigan solihlarga o'zi ega chiqadigan Allohdan boshqa meni vasiyatim yo'q shuni yaxshilab tushunib oling inna baniyya ahadu rajulayn meni farzandlarim ikkita odamdan bittasi aniq bitta odam bo'lishadi endi buni xalifa aytyapti buni oddiy odam aytmayapti endi oddiy odam buni erta kunlab o'ylanish kerak degani xalifa ki mana shu qanday ekan oddiy odamlar buni erta kunlab o'ylanishimiz kerak imma rajulun yattaqillaha fa sayaj'alullohu lahu makhraja va imma rajulun mukibbun alal ma'asi fa inni lam akun uqawwihi ala ma'asillah meni farzandlarim ikkita odamni biri yo ular Allohdan taqvo qilib yashashadida Alloh ularni albatta boy qiladi. Albatta Alloh ularga har qanday tanglikdan chiqishni qiladi. Yoki bo'lmasa meni farzandlarim ikkinchi toifa bo'ladi. Yomon odamlar bo'ladi-da, ma'siyatga mukassadan ketgan odamlar bo'ladi. Men nima qilaman ularni ma'siyat qilishlariga yordam berib, ma'siyatda ularni kuchli qilib qoldirishni men nima qilaman deydi. Deb turib orqasidan ularni oldidan farzandlarni oldiga chiqib boradilar. Ular farzandlari mana bu yerda bid'atu ashara zakaran. Yuqorida 12 deb aytgan edi. 10 dan ortiq o'g'il bola ekan. Ya'ni 10 dan ortiq o'g'il bolasi bo'lgan ekan. Fa nazara ilayhim ularga qaradi. Fa zarafat aynah o'zi vafoti yaqinlashgan odam betob bo'ldi, zo'rg'a turibdi. Farzandlariga qarab turib ko'zlaridan jiqqa yosh oqar ekanda ya bani dirkan ey bolalarim inna abakum khuyra bayna amrayn otalaringiz ikkita ishni o'rtasida hayron bo'lib turibdi yoki bo'lsam ikkita ishni ixtiyori berildi otalaringizga nima qilishni bilmayapti bayna an tastagnu va yadkhulu abukumun nar aw taftaqiru va yadkhulu abukumul janna yo boy yashaysizlar bekam ko'z yashaysizlar
bizning til bilan aytganda qo'lini qayoqqa cho'zsa yetadigan bo'lib yashaysizlar. Zo'r yashaysizlarda, lekin otalaringiz do'zaxga kiradi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, mayli qiynalib yashaysizlar, muhtojroq bo'lib yashaysizlar, lekin otangiz jannatga kiradi. Tanlanglar, shu ikkita ishni orasida otangiz ixtiyorli bo'lib qoldi, ish sizlarga qoldi deb aytadi. Orqasidan aytadilarki, menga eng suyukli bo'lgani ahabbu ilayya. Kisab ahabbu ilayhi, otalaringiz eng suyukli bo'lgani sizlarni muhtojroq yashasangizda otangiz jannatga kirmoqidir deganda, ular tabiiyki hammalari o'sha ishni tanlashadi. Ahli dinlarimiz aytganlarida ta'kidlaganlaridek, amakivachchalari farzandlariga juda ham katta miqdorda pullarni qoldirishadi. Bizlar til bilan hisoblagan endi shahzodalar yoki bo'lmasam boshliqlarni farzandlari oddiy odam hisoblab turib milliard tepasida puli bo'lsa kerak deydi masalan. Gohidagi chet ellarni axborot tarqatuvchilari aytganidek arab amirlar haqida har birini shahzodasi har birini hisobida milliarddan ortiq pul bor deb turib bitta jurnalist butun gapiryapti bemalol. Bemalol gapiryapti shu narsani. Xuddi shunga o'xshagan bu xalifani 703 dan 2 qismini egallab turgan zotlarni shahzodalarni farzandlari ularga oddiy boylik qolmaydi. Keyinchalik odamlar guvohi bo'lib ko'rishdi deydi. Milliardlagan miqdordagi pullarni qoldirgan amakivachchalarini, farzandlarini ko'chalarda keyinchalik tilamchilik qilib yurganligini ko'rishdi deydi. Ammo Umar ibn Abdulazizning zurriyotlarini deydi, kelajakda millionlagan miqdorlarda sadaqa, zakot berayotganlarini guvohi bo'lishdi deb aytadi. Alloh subhanahu va taolo bizlarga ham ana shunday taqvolarni, oxirat g'amini o'ylashni nasib qilgan bo'lsin. Farzandlarimizni isloh qilsin. Ortimizdan ularni ham bizlarni jannatga kirgizadigan amallar bilan mashg'ul bo'lishlarini nasib qilsin. Avvalo o'zimizni va farzandlarimizni Alloh taolo taqvoda hayot kechirishimiz nasib qilgan bo'lsin. Va sollallohu alayhi va sallam nabiyina Muhammad bi rahmatika ya arhamar rohimin.